Diqqat, shoshilinch xabar. O'zbekistonda hafta oxiriga kelib kuchli sovuq va qor yog'ishi kutilmoqda. Barcha tayyor tursin. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Sizga zudlik bilan payvandlash bo'yicha mutaxassislar kerakmi? Butun mamlakat bo'ylab payvandchilarning katta ma'lumot bazasiga ega bo'lgan ShreedMin ilovasidan foydalaning. Xodimlarning profili va shartlari orqali bir necha daqiqada muammoyingizni hal qila olasiz. Diqqat qiling, 9-dekabr kuni respublikaning markaziy va sharqiy viloyatlarida, 10-dekabrda shimoliy va cho'l hududlarida, 11-dekabrda butun respublika bo'ylab yomg'ir qor kuzatiladi. Tog'oldi va tog'li hududlarda ba'zi joylarida kuchli bo'ladi. Havo harorati asta-sekin pastlaydi va 12-14-dekabr kunlari kechalari -10-13 daraja, kunduz kunlari -5-8 daraja sovuqqacha. Shimolda kechalari -17-20 daraja, kunduz kunlari -9-12 daraja sovuqqacha pastlaydi.